8 00 ekstra arxitektura loyihasini ishlab chiqishdi. Boshlang'ich etapdan oxirgi etapgacha bo'lgan jarayonda bor bu etaplarni qisqa bir tasnif qilib bermoqchiman. Birinchi, qurilgan binoning joyi aniqlanishi kerak. Joy aniqlangandan keyin qayerda quriladi uni atrofi. Ya'ni sayt analizi o'tkazilar, qanaqa binolar, nimalar o'tgan itdan. Itdagi plus minus ob havo sharoiti, iqlim. Yer tuproqqa xususiyatlari, geologik har xil faktorlar o'rganiladi. Keyin qanaqa bino bo'lsa, o'shanga yarasha izlanish o'tkaziladi. Agar tarixiy bino bo'lsa, oldin shu joyda shu bino qurilgunga qadar qanaqadir voqealar sodir bo'lgan yoki me'moriy yodgorlik bo'lsa, o'shanga atrofiga moslab izlanish bor. Agar funksional jihatdan ham agar boshqacha zaruriy shartlar bo'lsa, ularni o'rganib izlaniladi, ma'lumotlar to'planiladi, izlaniladi. Keyingisi g'oya qilinadi. Shu ma'lumotlar analizlarga asoslanib bitta g'oya chizib ko'riladi. Qanaqa bo'ladi, qanaqa tasavvur qilinmoqda. Dastlabki loyihaning g'oyasi miyada tasavvur qilib bir qog'ozga tushirib olinadi. Keyin planirovkasi qilinadi. Qanaqa funksional zonalarga ajraladi. Sxemalari umuman analiz qilib chiziladi. Keyingisi o'sha binoni form model, ya'ni bitta shaklga keltirib olinadi. Bunda qanaqa bo'ladi? Dastlabki fasad elementlari mayda chuyda elementlar bo'lmaydi. Abiyam dastlabki hajm ko'rsatiladi. Keyingi etapda vizualizatsiya qilish mumkin, ya'ni materiallar berib, devorlar qanaqa bo'ladi. Hamma narsani ko'rsatish mumkin. Keyin feasibility hisob-kitob qanaqa xarajatli ketadi. Shu narsalarni inobatga olib, nima qo'llaniladi, materiallar. O'shalar hisoblab ko'riladi, keyin prezentatsiya qilinadi. Prezentatsiyada o'sha buyurtmachi kim bo'lsa, shu buyurtmachiga qanaqa boshlandi, nimalar etaplardan o'tildi, nimalar o'rganildi, shu asosda bitta yechim beriladi va shu taklifni buyurtma qilgan odamga taqdim etiladi. Buni bajarish uchun AutoCAD, ArchiCAD kerak bo'lishi mumkin. 3D Max, Revit, SketchUp, Illustrator, Photoshop, shunga o'xshash programmalar, InDesign bo'ladi. Foydalanib amalga oshirish mumkin. Qisqacha shular. YouTube kanalimga podpisatsiya knopkasini bosib qo'ysangiz, yangi videolar chiqsa foydali, sirasi borib turadi. Efirda Nodir arxitektor bo'ldi.